Ассаламу алейкум, Москва шаарындагы жалпы бир туугандар. Өзүңүздөр билгендей, Москва шаарында тиш оору өтө деле коркунучтуу эмес болуп калды. Анткени өз жумушун мыкты билген стоматологдор абдан көп. Мына ошолордун бири врач-стоматолог Садыков Сейдалы Сатыбалдиевич ар дайым кызматта. Бизде көрсөтүлүүчү кызматтар: удаление любой сложности, лечение и реставрация зубов, брекет системасы, имплантация, циркония жана металлокерамика, протезирование, гигиена жана тишти тазалоо. Биздин дарек метро Третьяковская, метро Новокузнецкая, улица Пятницкая, 28. Стоматология 24 жыл жети иштей. Сурап билүү телефону +7 963 691 52 56, +7 925 840 04. Мындан тышкары Инстаграмдан жана WhatsApp'tan байланышсаңыз болот. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Jenishbek Shermatovich Toktorbayevni O'zbekiston Respublikasining Do'stlik ordeni bilan mukofotlash to'g'risidagi farmoni. O'zbekiston Respublikasi va Qirg'iz Respublikasi o'rtasidagi keng qamrovli hamkorlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirish, ikki mamlakat hududiy birliklari aholisining o'zaro hamjihatligi, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy gumanitar aloqalarni kengaytirish borasidagi katta xizmatlari, xususan buyuk shoir va mutafakkir, adolat va ezgulik kuychisi Alisher Navoiyning muborak siymosiga munosib hurmat-ehtirom ko'rsatib, O'sh shahridagi ko'chaga ushbu ulug' ajdodimiz nomini berish hamda uning haykalini o'rnatish tashabbusini ilgari surgan O'zbekiston va Qirg'iziston xalqlari o'rtasidagi azaliy do'stlik va totuvlikni mustahkamlash ishlariga qo'shgan salmoqli hissasi uchun Qirg'iz Respublikasining O'sh shahri meri Jenishbek Shermatovich Toktorbayev O'zbekiston Respublikasining Do'stlik ordeni bilan mukofotlansin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Mehmonlar, hurmatli Azizbek Ahmadovich, sizga o'shunday siz delegatsiyaga hurmatli prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga chet bilimlari ochilib qilgan. Biz jana bizim to'g'ri aytib ketdi. Bu ba'zi biz jasgan yaxshilik ishlarimiz. Hurmatli prezidentimiz Sadir Turg'uliyevichdan, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevdan emgak mas'ulini o'tab, men daha bir yil aytib ketayim. Bizning do'stligimiz to'liq bo'lsin. Biz arada bir tuğanlarız, bizde hiç kaçan bırakmayız. Kırgız meyle özbek eğri bir tuğan kal. Bizim yaxşılığımız, jamanlığımız arada birge. Şu için sizi bilgen, bilgiler, ordenizler, жалпы şu bizden iki memleketten şu dostluğu bekliyor. Çok rahmat. Rahmat.